Salam dostlar, bugün biz sizler bilan Windows 11 haqida gaplashamiz. Windows 11 unga qaraganda ancha o'zgargan. Yaxshi tomonlari ham, yomonlari ham. Silka qoldiraman. O'sha silka orqali men bilan bog'lanib yuklab olishingiz mumkin. Ko'p narsalarda o'zgarish bor, lekin sizlarga maslahat bermayman yuklab olish. Video yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.